Butun dunyodagi eng beg'ubor, samimiy va quvnoq qalb egalari aziz bolajonlarimizning bayrami. Bolalar kelajagimiz egasi, yurtimizning umidi va faxridir. Ularning kulgusi baxt, orzulari esa ertangi kunning porloq yo'lidir. Har bir bola mehrga, e'tiborga va baxtli bolalikka loyiq. Ularni asrab avaylash, ta'lim va tarbiya berish, orzularini qo'llab-quvvatlash bizning eng muqaddas burchimizdir. Bolalar quvonch, bolalar baxt. Ularda yashaydi umid va shafqat. Kulgusi yangrasin har bir xonadon. Bayram muborak bo'lsin, aziz bolajon. Aziz bolajonlar, kitob bilan do'st bo'ling, kitob o'qing va bilim olishdan zavq oling. Sizlarning har bir orzuingiz kitoblar orqali yanada yaqinlashadi. Bayramingiz muborak bo'lsin.